O'zbekistonda qurilishlar, yangi binolarni barpo etish jadal rivojlanib o'sib borayotgan bir paytda shu qurilishdagi asosiy xomashyo yoki qurilish mahsulotlaridan biri hisoblangan aralashmali tayyor betonga ketadigan xarajatni analiz orqali kamaytirish mumkin. Bugun siz bilan aynan shu beton mahsulotining sifatini pasaytirmasdan xarajatini kamaytirish usullarini ko'rib chiqamiz. Bunda bizga internetda ochiq bo'lgan manba, ya'ni ma'lumotlar bazasidan foydalanamiz. Lekin avvalo beton asosan nimalardan, ya'ni qanaqa mahsulotlardan hosil qilinishini shunga ahamiyat bersak yaxshi bo'lardi. Ya'ni bular albatta sement, qum, shag'al, ya'ni shebyonka deyiladi yoki sheben deyiladi xalq tilida yoki rus tilida. Shularni aralashtirib tayyorlanadi o'zi beton bizda. Lekin rivojlangan davlatlarda va men o'zim ishlagan bir beton zavodda ko'rgandim, Yevropa bilan hamkorlikdagi zavodda. Ular qo'shimcha narsalardan foydalanishardi. Masalan, metal qirindilari yoki metal zanglari deyiladi. Yoki qanaqadir qo'shimcha kimyoviy aralashmalar qo'shib, o'sha betonning mustahkamligini oshirsa bo'lar ekan. Lekin o'sha davrlarda ishlagan paytlarimda men aynan ichiga kirib analiz qilib ko'rmagandim. Hozir mana shu aniq analiz qanday natija berishini va qanday qilib mustahkamlikni oshirishi mumkinligini va eng muhimi qanday qilib xarajat kamaytirish mumkinligini aniq raqamlarda ko'rib chiqamiz. O'sha aytgan grafik, ya'ni ma'lumotlar mana shu, lekin ma'lumotlarni u boshqa ko'rinishda, ya'ni CSV ko'rinishida ma'lumotlar bazasiga yig'ilgan. Men esa heatmap deyiladi bu. Heatmap ko'rinishida mana korrelyatsiya grafigini, ya'ni bir-biriga bog'liqlik grafigini, qo'pol qilib aytganda, bir-biriga bog'liqlik grafigi orqali iloji boricha qisqaroq qilib tushuntiraman. Bu sariqlar eng maksimum holat degani, ya'ni sariqlarga o'zi e'tibor bermaysiz, chunki e'tibor bering, mana strength deyilgan. Strength bu mustahkamlik. Tabiiyki mustahkamlik ikkalasi bir xil bo'lgani uchun 100% olinyapti. Va grafikni osonroq o'qiydigan qilish uchun, osonroq o'qilishi uchun aynan mana shu eng pastki qatorga e'tibor berishingizni so'rayman. Yaqinlashtiraman biroz. Demak, bizga mana bu muhim. Ya'ni strength, mustahkamlik bizga muhim hisoblanadi. Mustahkamlikka nimalar ta'sir qilyapti? Birinchi o'rinda sement 50% mustahkamlikni oshirib beradi. Ya'ni betonning mustahkamligini 50% darajada ta'minlaydigan narsa bu sement ekan. Keyin mana slag degan, bu adashmasam slag maxsus fiber deyiladi inglizchasiga. Tolalik, tolalik metal qirpiqlari, metalning qirindilari deyishimiz mumkin. Shunaqa narsa edi, adashmasam. Va bu ash deyiladi. Bu sal minus ta'sir qilar ekan. Ya'ni bu oshib ketsa, mustahkamlik kamayib borar ekan. Bu kul ekan, qanaqadir kukun. Buni to'g'risi tushunmadim unchalik. Bu qanaqadir tajribalar asosida qilingan, tajriba qilib ko'rilgan, bu minus ta'sir qilgan. Va suv, e'tibor bering, biz ko'p suv sovuramiz va ko'pchilik qo'rqadi, suv ko'payib ketdi, suyuqligi oshib ketdi deyiladi, lekin suv qo'shmasak ham bo'lmaydi. Hozir buni pastroqda grafikda yana ham chiroyliroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Va mana bu super plastik. Bunga ham juda ko'p e'tibor berishimiz kerak. Super plastik bu kimyoviy qanaqadir tayyor modda, ximikat qo'shilibdi, qo'shilmabdi deyishadi. Ko'pchilik ximikatdan qo'rqadi ham. Men shunga hayron qoldim. Beton oladiganlar ximikatdan qo'rqishar ekan. Va qo'rqmaslik, qanchalar darajada qo'rqmaslik kerakligini hozir video oxirida xulosa qilib o'zingizga xulosa chiqarishingiz mumkin. Va coarse ag. Bu coarse ag bu, qarang, bu e'tibor bering, bu ham minus ishlar ekan va bu aslida sheben. Ya'ni sheben bu o'zbekcha aytadigan bo'lsak, bu shag'al, o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, va fine ag bu deyarli qarang bir xil ta'siri bor, deyarli bir xil mustahkamlikka minus ta'siri bor, oshib ketadigan bo'lsa. Bular bu qum, ya'ni qanaqadir qum ishlatiladi yoki aynan mana shu toshni maydalangan holda ezilib qumga aylantirilgan holat ham bo'ladi va bu age, bu yoshi, ya'ni qancha vaqt davomida quritilgani. Ko'proq qurisa, ko'proq mustahkamligi oshadi degani hisoblanadi. Endi bu boya aytgandek mustahkamlikni o'zi. E'tibor bering, biz 3 ta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Sementga, super plastikka, albatta bunga ham, lekin bu doimiy, masalan, buni o'zgartirish qiyin.
va buni ham o'zgartirish mumkin-u, mana bu narsalarni, ya'ni sheben bilan qumni o'zgartirish mumkin, lekin uchinchi e'tibor beradigan narsamiz ko'p ta'sir qilayotgani bu suv. Ana shu holatda shuning uchun mana bunaqa bar chart, ya'ni mustahkamlikni aniqroq o'lchaydigan bar chart analizini oldim, ya'ni analiz qildim. Mana bu yerda faqat qarang, bu qizillar suv, ko'klar sement va yashillar o'sha biz aytgan superplastik, ya'ni kimyoviy elastikligini oshiradigan kimyoviy unsur hisoblanadi, kimyoviy modda. Va bu faqatgina suvda tabiiyki hech qanday mustahkamlik bo'lmaydi. U oqib ketadi, suvni bilasiz. Eng minimum holatda qarang, mana bu yerda superplasticizer yashil ishlatilmagan. Yashil ishlatilmagan paytda taxminan 385-390 kilogramm, ya'ni miqdordagi sement ishlatilgan va suv taxminan 200 kilogramm ishlatilgan. Suv boshqa unsurlar ham qo'shilgan, lekin aynan superplasticizer qo'shilmagan holatda mustahkamligi qarang, mana agar o'ng tomonga borganimiz sari mustahkamlik oshadi. Bor yo'g'i 5, taxminan 5 darajadagi mustahkamlikka ega bo'lingan. Mana bu yerlarda qarang, e'tibor bering, superplasticizer qancha ko'p bo'lsa, kamroq, mana e'tibor bering, aynan mana shu nuqta menga eng qiziq bo'ldi. Kamroq sement ishlatilyapti. Eng kam emas, mana eng kami bu, lekin o'rtacha mana shu kamroq sement ishlatilyapti-yu. Masalan, 350 taxminan 350 kilogramm sement ishlatilyapti-da. Va suv ham juda kam. Taxminan 270, 280, 290 taxminan 280 deylik, 280 kilogramm suv ishlatilyapti va qarang, superplasticizer o'rtadagi nuqtani topib olgan. Eng maksimum nuqta, eng maksimum emas, eng ishonchli nuqtani topib olingan. Ya'ni eng ishonchli nuqta topilgan superplasticizerni ham taxminan 45 birlikda olingan, ya'ni 45 kilogramm deylik, mayli. Ya'ni 45 mustahkamlikka ega bo'lingan. Bu taxminan bilmadim, M300 markami, bilmayman. Markasini bilmayman to'g'risi. Shunga to'g'ri kelgan. Chunki bu ma'lumotlar orasida marka berilmagan ekan, lekin mustahkamligi zo'r. Kamroq sement, kamroq suv ishlatilib va o'rtacha uncha ko'p kimyoviy element ishlatilmagan, kimyoviy modda ishlatilmasdan ham mustahkamligini oshirib olingan. Endi eng maksimum holatni ko'raylik. Eng maksimum bizda mana mustahkamlik eng maksimum holati, aytaylik 80 deylik. Buni kamroq tajriba qilingan ekan. Bu yer quyuqroq, bu yerda sal siyrakroq bo'lgani uchun bu yerni olmaymiz. 80 ni olsak, o'rtacha 10, mana shu yerda 10 qiymati bor desak, 10 kilogramm o'sha kimyoviy modda ishlatilgan. Suvda ham 80 ning nuqtasida kam, ya'ni ko'p ishlatilmagan, 260-270 kilogramm suv ishlatilgan, balki litr desak ham to'g'ri bo'ladi suvni. Va biroz sement ko'p ishlatilganini hisobiga mustahkamlik ham oshyapti. Bu unchalik qiziq bo'lmaydi, tabiiyki. Va mana bular qiziq bizga. Aynan mana shu nuqtalarni olishimiz kerak, chunki mustahkamlik juda ko'p. Masalan, 75 degan taqdirimizda ham mana shu nuqtani 75 degan taqdirimizda ham qarang, taxminan 5 yoki 7 kilogramm ishlatilyapti o'sha kimyoviy modda va sement juda kam ishlatilyapti aynan mana shu nuqtada. Mana sement qancha, 300 ga bormayapti xullas kalom. 270-280 kilogramm ishlatilib va mustahkamlik 75 ga, taxminan 75 darajaga chiqyapti. Xullas qisqa qilib aytganda, biz foydani, masalan, o'sha balki qimmat sotishga ko'pchilik qo'rqadi. Bizni O'zbekistonda ko'pchilik tadbirkorlarimiz betonni balki qimmat sotmasdan o'sha aytilgan narxida sotib, markasi masalan M300 ni o'sha aytilgan narxida sotib, sementni kamroq ishlatib, superplasticizer, ya'ni o'sha kimyoviy moddani qo'shgan holda ko'proq sementdan yutish mumkin. Masalan, 50 kilogramm sement narxini
10dan biriga menimcha men taxminan hisobladim bozor narxini. O'sha sizga kerakli plastisizer berar ekan. Ya'ni 40 kilogramm har bir har 1 metr kubdan 40 kilogramlik sement yutyapsiz. Sement narxini endi o'zingiz ko'paytirib hisoblayvering. Mana shu grafikani kuchi. Buni texnologlar, o'sha beton zavod texnologlari yoki qurilish korxonalari ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Masalan, M150 marka olib kelib, 100 M200, M250 marka har holda ishlata oladi, ga aylantirish mumkin. O'sha markasini ko'paytirish imkoniyatiga, mustahkamligini oshirish imkoniyatiga ham ega bo'lishlari mumkin. Hozircha shu, keyingi videolarda boshqa analizlarni qilamiz. Agar kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Rahmat.